Grejani faqat ukol-dorilar bilan davolab bo'lmaydi. Agar siz quyidagi 4 ta bosqichni to'liq bajarmasangiz, og'riqlar vaqtincha yo'qoladi, lekin keyin yana qaytadi. Birinchisi, muskullardagi siqilish, ya'ni spazmni yo'qotish kerak. Agar muskullar spazmda, ya'ni qisqargan holatda bo'lsa, nervlarni bosib qo'yadi va og'riqlar ketmaydi. Ikkinchisi, nerv va muskullardagi yallig'lanishni yo'qotish kerak va bosimni kamaytirish kerak. Shundagina nervlar tinchlanadi va og'riqlar kamayadi. Uchinchisi, umurtqalarni to'g'rilash kerak. Agar umurtqalar to'g'rilanmasa, bosim saqlanib qoladi va og'riqlar yo'qolmaydi. To'rtinchisi, eng muhimi, umurtqa orasidagi disklar faoliyatini qayta tiklash kerak. Bu disklar o'zini funksiyasini bajarmasa, greja qayta bezovta qilaveradi. Shu 4 ta bosqichni to'liq bajarsangizgina greja to'liq davolanadi. Bizning markazda aynan shu 4 ta bosqich asosida kompleks muolajalar o'tkazamiz. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Bundan qiziqarli ma'lumotlar hali oldinda. Oldinda bo'lish esdan chiqmasin.